300 000 kam bor deyilyapti, 4,5 kiloni atrofida ekan. Akamizda yana bor ekan, xudo xohlasa. Nechilar aka nomeringiz? 90lik 162 17 76. Akalar, aloqaga chiqsanglar, uyda yana bor ekan. Uydagilar sotilmaydi, bitta mashina sotiladi. Bugun sotilmasa, beraveramiz aka. Aloqaga chiqaverasizlar aka. Xo'roz yaxshi narsa ekan, ishonch. 5 kilo 100. Aka ukalar, mana yoshiga to'lgani 5 kilo 100ligi katta narsa ekan. Bozorda o'zi eng kattasi shekilli. 1 million kam bor deyilyapti. Nechi pul deyapti xo'roz? Aka, nechilik nomeringiz? 97lik 820 12 10. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar, akamizda yaxshi narsa ekan. Eski turk zotlardan ekan, shuncha katta ekanda. Aloqaga chiqaverasizlar aka. Farg'ona, Quva bozoridamiz. Kulga золотистка chachishgan, 5 kiloga yaqin. Yoshiga to'libdi, mixlari ham chiqib qoldi. 500 000 kam bor deyilyapti aka ukalar. Uyda yana bor aka. Nechilik uyingizda yana bor aka? Aha, 90lik aytadi. 45 45 46. 845 45 46. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Quvada turibmiz. Ukalar, mana yoshiga to'lgani. Oyog'i jicha tutmayapti, lekin urishaver ekan. 1 million kam bor deydi. Makiyon quvlayotganda urib olgan ekan oyog'ini. Nechilik ochlig'i nomeringiz? 91lik. Aha. 669 04 31. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Uyda yaxshi narsalar bor ekan. Makyonlar tuxumlari ham bor uyda. Makonlar quyakani ham bor hozir. Bular nechi pul makyonlar? Makonlar arzon bo'lsa, уже bu Turkiyadan chiqdi, bu Turkiyaga keldi. Arzon berib Nechi puldan bular aytilishi? 150 mingdan beramiz. 150 000dan aytilyapti makyonlar, tuxumda ekan. 150. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Mana omma import narsa mana. Aka ukalar, mana ikkinchi tullaka kelayotgani. Ishonchli narsa. Tim qorasidan ishqibozlariga. Bitta ko'zi ko'r shekilli. Bitta ko'zi ko'r ekan. Qolgan joyi butun ekan, nuqsonsiz. Yaxshi narsa ekan. 5 kiloga yaqin shekilli. 4 kilodan oshadi, 4,5 kiloda atrofida ekan. Aka ukalar, 500 000 kam bor deyilyapti. Nechilik hoji aka nomeringiz? 91lik. 91lik 283 283 04 91. 04 91. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar akamizga. Yaxshi narsa ekan. O'zimga ham rosa yoqdi. Quvaga zo'r xo'rozlar chiqar ekan. Farg'onalik aka ukalar, ko'rayotgan bo'lsanglar, bir aytaverasizlar. O'yindan keyin bermadi. Quvani bozori o'ta katta ekan. Bu yoqda mol bozor, qo'y bozor, tovuq bozor, hammasi aralash. Aka ukalar, mana ishonchli narsa. Mayski ekan, hali yoshiga to'lmagan. 4,5 kiloda atrofida. 1 million kam bor deydi. Nodir aka, nechilik nomeringiz? 90lik. 90lik 581 581 95 94. 95 94. Aka ukalar, aloqaga chiqinglar, yaxshi narsa ekan. O'zim ham qiziqdim. Hozir olib sotarlar 500 000 beryapti, yemayapti akamiz. Foydalanishga so'rashyapti. Aloqaga chiqib olinglar, yaxshi narsa ekan. Farg'ona, Quva bozorida turibdi. Ikkita yutug'i bor ekan. Hozir ancha bekor chiqishib, o'ta tez narsa ekan. Shu shopirishadi. Menga yoqdi to'g'risi. Sizlarga ilindim aka ukalar. Xo'roz zo'r ekan. Odamlar o'rab oldi, endi bu yoqqa olib chiqib syomka qilyapman. Hamma ishqiboz bo'lib qoldi bozor bo'yicha bunga. Jonivor yaxshi narsa ekan. Akalar, nima eski yoshiga to'lmaganida. 5 kilo 200 aka. 1 million kam bor deyilyapti. Uyda yana yaxshilari bor ekan, sheriklari. Endiroqda kelibdi akamiz, hali bozor narxi qimmat. Nechilar aka nomeringiz? 93lik. 689. 689. 93 96. 93 96. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, uni yoshiga to'lgan. Ikkinchi tulak ko'tyapti ekan. Hali to'lmabdi ikki tulagiga. 500 ming kam bor deydi. 250 ming qilishdimi aka? 250 mingga berilmadi. 3 kilo 800, 4 kiloga yaqin. Joni kichkinaroq ekan. Yaxshi cho'chqa ekan.